Oldindan aytib qo'yay, sahifamizga kirib, brokkolining birinchi qismini albatta ko'ring. Siz uchun manfaatli bo'lishiga ishonamiz. Endi esa kelgan joydan davom etamiz. Oltinchidan, brokkoli organizmda tozalov, ya'ni detoks jarayonini amalga oshiradi. Brokkoliga to'q yashil tusni beruvchi xlorofil inson organizmidagi erkin radikallar bilan kurashadi. Tarkibidagi oziq tolalar, toksinlar, keraksiz xolesterin va kanserogenlarni organizmdan quvib chiqaradi. Yettinchidan, birinchi qismda aytganimiz saratonni oldini oladi. Brokkolida mavjud moddalar saraton hujayralarini bloklash quvvatiga ega. Paydo bo'lish xavfi bo'lgan o'smalarni oldini oladi. Sakkizinchidan, ayollar salomatligi uchun nihoyatda foydali. Boisi undagi folat kislotasi, ya'ni B9 vitamini reproduktiv sog'lik va homiladorlikning ilk trimestrlarida bola rivoji uchun muhim. Yana bu ne'mat ayollarni chinakam ayol qilib ko'rsatuvchi estrogen gormonini tartibga solishga yordam beradi. To'qqizinchi foydasini sanamagandim. O'zi eng qizig'i ham shu jihati. Brokkoli kalsiy, fosfor, K vitamini va antioksidantlar manbai bo'lib, ular suyaklar, tirnoqlar, sochlar va teri yoshligini saqlash uchun muhim. Demak, uni yoshlik eliksiri deya olamiz. Aziz obunachim, doim biror ne'mat haqida ma'lumot bersam, uning qarshi ko'rsatmalarini ham so'raysiz. Demak, bu siz uchun nihoyatda muhim, shundaymi? Unday bo'lsa, izohlarda 2 sonini yozib qoldiring va sizga bu haqida ham tez orada kontent tayyorlab yuboramiz. Shu o'rinda sizga bir qiziq ma'lumot aytib o'tay. Agar brokkolini mikroko'kat tartibida o'stirilganini yesangiz bormi, bu mahsulot sizga odatdagidan 3 barobar foydali sanaladi. Bunday mikroko'katlarning xilma-xillari. Undan tashqari O'zbekistonda birinchi bor mikroko'kat kukunlari. Kukun iste'moliga qiynalaman deganlar uchun mikroko'katlarning maxsus muzlatilgan tabiiy sharbatlari. Qolaversa, shu kukunlarning kapsula shakllarigacha mavjud. Xullas, 100% tabiiy davo chorasini qidirganlar uchun 200%lik qulaylik takliflari bor. Organic Greenga obuna bo'lib, ajoyib mahsulotlarni o'zingizda sinab ko'ring.